keskin vaziyat ko'rmadik. Yaxshi imkoniyat bo'lishi mumkin hozir. Tumasyan to'p qanotdan jarima uchasi ichiga yetkazib berilyapti. Bayerda to'p qo'lga tegdi. Sherzod Qosimov esa 11 metrlik nuqtani ko'rsatdi. Penalti. Yordam beryapti, bilasiz. Xo'p. Salim Mustafoyev. 19-daqiqa. Metallurg Qizilqum. Hisob 1-0. Metallurg oldinda. Stanislav Andreyevning goli 11 metrlik. Ha. Joylashtiradi, ya'ni 2-chi o'rin. Elgut Jigregalashvili yaxshi imkoniyat bor, jarima maydonchasiga ichiga kirib kelyapti va yaxshi imkoniyat bor edi hozir. Silqum jamoasida. Nega endi darvozaga zarba yo'llamadi? To'g'ri, Jigregalashvili. Sherali Jo'rayev to'p bilan. U ham jarima maydonchasiga ichiga kirib keldi. Medina Smith. Yaxshi, darvozaga yo'llangan zarba va gol. Qizilqum javob beryapti. Javob qaytardi, o'tkazib yuborildi. Metallurg jamoasining hujumi. Tumasyan. Yaxshi, zarba yo'llamoqda va 2-1. 2-1 Metallurg jamoasi hisobni yana oshirishga erishdi. O'zgartirishga erishdi. Tumasyanning ajoyib to'p uzatishi. Keling, vaziyatni yana bir bor ko'ramiz. Muhsinjon Ubaydullayev. Kech qolgan edi. O'zi aslida bu kimning futbolchisi edi? Fayzulla Qambarovni. Fayzulla Qambarov qayerda yurgan edi? Salim Mustafoyevning qanoti. Bunda yaqqol misol. Agentga qo'qon o'yini. Qoida buzildi, lekin o'yinni davom ettirish mumkin deyapti hakam. Muzaffarov yaxshi imkoniyat. Zohid Abdullayev zarba va gol. 3-1. Qizilqumning himoyadagi xatosi qimmatga tushyapti jamoaga. Zohid Abdullayev dublga erishyapti bu orada. Balki Polvonovga havasi kelgandir o'tgan turda. Qani ko'ramiz. Shipilov. Maqsadga erishyapti hozircha. Yaxshi bo'lardi agar Aktamovning ham holati namoyish etib berilsa. Keling, golni ko'ramiz. Fazlulla Qambarovning xatosi. Muzaffar Muzaffarov qoyil. Qoyil, 5 baho Muzaffarovga. O'zi zarba yo'llashi ham mumkin edi bu yerda. Lekin chalg'ita oldi raqib futbolchilarni. Zohid Abdullayev juda yaxshi imkoniyatga chiqib bordi. Ajoyib to'p uzatishi va ajoyib gol. Hozir kombinatsion jihatdan futbolchilar bir-birlarini yugurayotgan inson Murod Ismoilov bo'ladi. Xuddi to'p hisobi. Nazarimda Metallurgga biroz uzoqdan yo'llangan zarba hozir. Suqrot Nurulloyev. Mana endi tanidik Suqrotni. Maydon markazida Muzaffar Muzaffarov to'pni oldinga yetkazib beryapti. Bahrom Abdurahimov yaxshi imkoniyat bor. Jarima maydonchasiga ichiga kirib keldi. Zarba va gol. Gol 4-1. Bugun Bahrom Abdurahimov haqiqatdan golga. Keling, vaziyatni, golni yana bir bor ko'ramiz. Fazlulla Qambarov hech narsa qilib bera olmadi bu yerda. Maqsud Karimov ham bor edi. Ha.
4-1. Demak, qadrli do'stlar, mana shu onda uchrashuvga yakun yasalayapti. Metallurg hamda Qizilqum jamoalari o'rtasidagi Superliganing 4-chi turdan o'rin olgan o'yinni birgalikda guvohiga aylandik. Shahzod Qosimovga katta rahmat. Chiroyli, yaxshi boshqardi bugun uchrashuvni. Va o'yinda, demak, 4-1 hisobida maydon egalari, ya'ni Bekobodning Metallurg jamoasi g'alaba qozondi va navbatdagi 3 ochkoni o'z hisobiga yozdirib qo'yapti. Biz ham